Assalomu alaykum qizlar. Mana bizda Shvetsariya brendimiz Cialuxdan kushon pudramizni ochib, ochish ham qiyin bularni. Qaychini bering. Yo'q, bo'ldi mana. Oho, Коробкачалari плотныйлар. Да. Mana. Mana. Ko'rinishini qaranglar buni. Qarang, machalkasi ham biram yumshoq. Bismillahirrohmanirrohim. Buni onajonimga beraman, shuning uchun o'zim ochib ko'ryapman. Teksturasi. Qarang, qanaqa mayin, biram zo'r yotdi anaga, teriga. Qarang. Вообще zo'r. Bu ajin tushirmaydi, chunki tabiiy. Bozordagi tonalkalarimizni qancha ko'p ishlatsak, shuncha yuzingizga ajin tushadi. Farqi bilinyaptimi? И mana oynachasini ochamiz. Qayerdan ochilar ekan? Qarang, qattiqligini. Qiyinroq ochilishi. Yo'q, mana yerda anasi bor ekan. Kallasi ishlaydi bilan. Biz shoshyapmiz-da. Qarang. Tirnoq ham yo'q-da. Mana, oh, mana. Mana. Qanaqa zo'r. Dahshat. Hammaga tavsiya qilaman. Hammani yuzi birinchi o'chirda, birinchi o'rinda turadi qizlar. O'zlaringiz yuzlaringiz uchun mana shunaqa mягкий, yumshoq machalkali kushon pudralarimizni tavsiya qilaman.